Bu burchagimiz? Bu burchakda milliy hunarhoy mardumi. Ha, hunarmandlik. Milliy hunarmand. Ha, bo'ldi. Hunarmandlik nimalari, mahsulotlari. Oho. Pichoq sotilib. Mana. Pichoq, qilich. Istiqlol monument nari tarafda kiyimlar bo'lsa, bu yer o'ymakorlik va o'sha milliy hunarmandlik naqsh. Qunda. Ismi qunda. Bunda biz naqsh deymizda. Rosa pichoq yasar ekanda. Ha, bular ustalari Istarafshan, Hisordagi. Nima, Tojikistonda yuradigan tog' echkilar bo'lsa kerak-da. Bilsan endi biza boyagi, xullas, ma'nosi tog' echki. Kim uni qanday ataydi? Biz jaydar tilida tog' echkilari. Tog' echkisini shoxi. Bu.